Feruz opa, mana hozir ishga joylashibsiz. Yaxshi. Nima yana muammolaringiz bor? Muammolar yo'qmi? Yo'q, ish yoqdi normalda. Jinoyat kodeksining 74-chi moddasi qo'llanilib, o'talmagan jazoiz yengilroq, ya'ni o'sha axloq sotishlar jazoasiga almashtirilgan. Chirog'lar tumani kambag'allik qisqartirish va aholi bandligini ko'maklash bo'limiga ish yo'llanma qilib beraman. Kollejda o'qigansiz. Mutaxassisligingiz? Axtadoruvchi. Axtadoruvchi sohasi. 3 oy davomida sinov muddatida ishga kirasiz. İşte muammo yo'qmi? Yo'q, hammasi tushunarli. Vaqtida oliyga berilgan. Ha. Bizning nazoratimiz ostida axloq sotishlar jazosi muddati tugagan. Qur'on Erkinov, Chilonzor tumani hududida joylashgan. Hamkor tezkor servis mas'uliyatga chetlangan jamiyatga ishchi sifatida ishga joylashtirib, hozir buni jazo o'tab kelmoqda.